Kechir. Xo'p, xo'p, mayli. Boy aka. Xo'p, mayli. Men narsalarimni qaytib bering-da. Yo'q, menga narsam. Xo'p, mayli. Qaytib bermang. Qizg'anib oling. Hazillashim, hazillashdim, boy aka. Tashlab ketyapman. Xo'p, men bo'ldim. Kechasmi endi? Ha? Kechasmi endi? Yo'q, yo'q, yo'q. Ko'timni qisib yuraman. Ko'timni qisib yuraman. Ha, zaten. Boy aka, siz uxlamaysizmi? Va chiqing-da suvdan. Nimaga deyapsiz? Ha, mayli, men uxlab turaman. Men uxlayman, короче, boy aka. Xo'p. Men oyam ketdi. Akalar, boy akani uyiga o'g'irlikka tushamiz yana. Mazza qilib uxlab turdim. Boy aka, uyingizdamisiz? Boy aka. Boy aka, uyingizdamisiz? Ha, ha. Hoppa. Qanday qilib boy akani o'ldiramiz? Boy akani ajali yaqinlashmoqda. Voy, boy aka eshitib qolmadimi? Endi ibrat eshitmagan bo'lsa yaxshi bo'lar. Xo'p. Qani, boy aka? Boy aka, yordam, yordam, men yonib ketyapman. Voy. Uyingizga qarab ketdim men. Voh, bo'ldi. Boy aka, siz meni o'ldirmaysizmi yana? Yo'q. Xo'p, qani, boy aka. Boy aka, sizdan bitta iltimosim bor-da. Yana bitta dona oltin olma berib turing. Yo'q. Uyingiz lekin hashamatli bo'lib ketgan. Ha. Men ketdim. Qayoqqa? Samolyotga. Samolyot. Ketdim. Qaysi go'rga? Bot aka? O'zbekistonga. Ha. O'zbekistonga tufumi borardingiz? Hazil, hazil, hazil boy aka, boy aka, hazil bu. Hazil deganga tushmaysizmi? Ha, nima hazil? Hazil degan aldab ketadi o'rtiqdan. Qani men daraxt chopib kelay o'zimga. Ma'g'anda qo'shdim. Иди нахуй. A, nima deding? Yo'q, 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 yo'q. Hech bola demadim, boy aka. Ko'tingizni qising. Ha? Ko'tingizni, men ko'timni qisib, Ha, ko'tiring, ko'tiring. Ko'timni qisib yurishim kerak. Ko'tiring. Pakonga bir go'ling. Nega hech bola yo'q? Siz qayoqdasiz? Qayoqda? Men faqat daraxt chopayotgandim. Siz qayoqdasiz? Mana o'zim hovlidaman. Bu ana uyingizni chap tarafidaman. Boy aka, sizdan yana bitta iltimosim bor. Ha, aytavering. Mayda menga bitta damlama berib turing. Sas bir qora damlamangizdan. Yo'q, unday tanlov. Endi nahol boringiz. Nima dedingiz? Yo, kechir, kechir. Men o'zimga пошёл нахуй dedim. Men Ha. men qo'toqboshman o'zimni. Ha. Uyingiz lekin hashamatli bo'lib ketgan ekan. Uyingiz lekin вообще o'tgan safargidan вообще четкий bo'lib ketgan. Bu ne? Ha? Bu ne? Четкий bo'lib ketganda uyingiz. Ha. Endi nima qilyapsiz boyga? Biz nima olgansizmi? Yo'q, ey. Meni ishimga aralashmang-da. Kechiring boyaka, hazillashmang. Tushib yubordim, faqat ko'tim qaltirab ketdi. Boyaka, Ha. bitta kelvoring. Boyaka, ko'tingni qis. Hozir ko'tingni yeb olaman. Nima dedingiz? Eshitmadim. Ko'tingni yeb olaman. Bu yoqqa, bu yoqqa qo'toqbosh. Bu yoqqa. Ana ismim chiqib turibdi-yu, qo'toqbosh. Bu yoqqa. So'tak. So'tak. Ha, men senda Ali. Sen meni alma so'ragansan. Endi sizni o'ldirishim kerak. Yo'q, meni o'ldiramaysiz, ko'mdamni bering. Ey, yo'qol. Sen Ali tushundingmi? Yo'q, kechir, kechir, kechir. Tushundingmi? Tushundingmi sen Ali? Boyaka, Bo'lmas, Ali sen tushundingmi? Men hali sizni tushundaman. Siz tushundingiz. Men faqat sizni do'stingizman. Kechiring boyaka, hazillashgandim-ku. Bu kiyimlarni o'zim boya Yo'q. Olma. Ne yebering? Hozir yeb olaman. O shirin. Yo'q, bu sizni aldadim. Yo'q, yo'q, Bu sizni kechir. aldadim. Yo'q. Men sizni aldadim, siz meni o'tirasiz. Qilish polvonni qo'ldan. Yo'q, ey, hozir to'xtang, to'xtang, bir narsa aytalar, bir narsa aytalar. Yo'q, Bir narsa aytay, aytay, aytay. Eshitmayman sizni so'zingizni. O'tiring sizni so'zingiz. Normalniy bo'ladimi? Ayting, ayting, ayting. Voy, hozir aytaman. Qarang boy ekan. O'tgan safardagi bu kiyimlar nima qayerdan oldim desalaring, o'tgan safar sizni o'ldirgan edim-u. Ha. Shu yerdan o'ldirib bo'lganda shu almazingizni olgan edim-da. Ha. Shu almazni olib borib, Almaz. almazni olib borib, keyin shudan hozirgacha yetib kelgan edi. Shuning uchun bu almazlar meniki. Shuning uchun men ishlab olgandim olmazli narsalar. Buni ko'rinishda. Boyaka! Hayır! Voy! O'zingiz uyga qolasiz-ku. O'lib qolmadim, ko'tboq. O'ldingiz-ku ana. Hazillashdimi, boyaka? Endi endi ne olaymi? Endi menikida yashaysizda, boyaka. Men nima siznikini? Siznikini sasiq sasiq kerak emas menga. O'zing sasiqsan, ko'tboq. Men unda ne? Bor qishlonga, yo'q bo'l. Men qishlog'im yo'q. Bor. Bu yerga birinchi yashagan yerimizga ket. Bu yerda men bosib olaman. Uy, shu yerda yashasang endi. Bombada qayerdan oldingiz? Bilmayman. Bu yoqqa. Normalniy bo'la bering. Hop hop. İyi. Siz meni o'tirolmaysiz Ali. Qalan, meni yopib qoladi. Qani boyaka? Ol, ol. Yo'qoling boyaka. Nima shu boyaka? Siz uchishni bilarkansiz. Keling, sizni bitta portalda olaylik. Siz uchishni bilasizmi? Ha. Bu yoqqa yaramas, itbachcha. Bu yoqqa. Ye, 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 ye. Boyaka kechiring. Hammalik bu boy bu safar bizni to'xtatdi. Hammalik keyingi 3-qismi chiqishini xohlasanglar like bosib, kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmalarini bosib qo'yamiz, shundaymi? Ha, ha. Unda xayr.